Assalomu alaykum do'stlar. Biz sizlar bilan present continuous zamonini o'rganishda davom etamiz. Bugun biz present continuous zamonida inkor gap yasashni o'rganib olamiz. Qanunda boshladik. O'tgan video darsimizda biz present continuous mavzusining ishlatish qoidalari va pozitiv shaklini tuzilishi haqida gaplashgan edik. Takrorlash uchun misol keltirib o'tamiz. We are playing chess. Biz shaxmat o'ynayapmiz. Bu darak gap. Endi esa bu gapdan negativ gap yasaymiz. We are not playing chess. Ko'rib turganingizda biz to be yordamchi fe'lidan keyin not qo'shimchasini qo'shdik. Inkor gapni yasalish formulasi juda oson. Demak, bizda to be yordamchi fe'lidan keyin not qo'shimchasi kelyapti. Misol keltiramiz. I am not reading a book. Men kitob o'qimayapman. Anwar is not working now. Anwar hozir ishlamayapti. They are not traveling this year. Ular bu yil sayohat qilmayapti. Do'stlar, bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Salomat bo'ling.